Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalining aziz muxlislari. Bugun men sizlarni meda va ichak xastaliklarini giyohlar yordamida davolash haqidagi ma'lumotlar bilan tanishtiraman. Avvalo, odam anatomiyasiga qisqacha to'xtalsam, foydadan xoli bo'lmaydi. Meda, ya'ni oshqozon hazm yo'lining kengaygan qismi. Taom hazm qilish a'zolaridan biri. U shaklan loviyaga o'xshab ketadi. Meda sig'imi o'rtacha 1,5-2,5 litr. Erkaklarda esa ayollarnikiga nisbatan kattaroq bo'ladi. Taom medada 3 soatdan to 8-10 soatgacha saqlanishi mumkin. Shu vaqt ichida taom meda shirasi bilan to'la shimiladi va asta-sekin oz-ozdan 12 barmoqli ichakka o'tadi. Meda xastaliklaridan gastrit yara xastaligi ko'p uchraydi. Ovqat hazm qilish tizimi hazm bezlaridan iborat. Bu bezlar hazm shiralarini ishlab chiqaradi va taomning me'yorida hazm bo'lishini ta'minlaydi. Kishining ovqat hazm qilish yo'li anchagina uzun bo'lib, 8-10 metrgacha yetadi. Shu o'rinda meda ichak yo'li xastaliklarida giyohlar malham bo'la oladi. Masalan, kadi o't ildizi va ildiz poyasi, zira mevasi, yalpiz bargi, qizilmiya ildizlaridan teng ulushda olinadi. Bundan bir osh qoshiq olib, 200 ml qaynoq suv quyib, 2 soat damlanadi. So'ng suzilib, 50-75 ml'dan kuniga 3 mahal oshqozon va ichak siqilishida, ya'ni spazmida qabul qilinadi. Arpa bodiyon mevasi 3 hissa, moychechak gullari 3 hissa, gulxayri ildizi 2 hissa olinib, aralashtiriladi. Bir osh qoshiq xom ashyoga 200 ml qaynoq suv qo'shiladi va 20 daqiqa damlanadi. 50-100 ml'dan kuniga 3 mahal taomdan oldin meda yarasi va 12 barmoqli ichak yarasini davolashda ichiladi. Doimo salomat bo'ling.